Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Oq dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar Sof-Savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodga, Sankt-Peterburgda seminar qulash, tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Rossiya harbiy dengiz kuchlari bosh qo'mondonini o'zgartirdi. Rossiya harbiy dengiz kuchlari bosh qo'mondoni admiral Nikolay Yevmenov ishdan bo'shatildi. Qayd etilishicha, Shimoliy flot qo'mondoni Aleksandr Moisov harbiy dengiz kuchlari bosh qo'mondoni vazifasini bajaruvchi etib tayinlangan. Rasmiy ravishda Rossiya mudofaa vaziri shaxsiy tarkibidagi o'zgartirishlar haqida xabar bermadi. Qora dengiz flotining sobiq qo'mondoni iste'fodagi admiral Vladimir Komoyedov ishdan ketgani va uning vazifasi Moisovga yuklangani tasdiqlandi. Ha, bu ishonchli ma'lumot. Men bu haqda bilaman. Bu haqda keyinroq xabar qilinadi deb o'ylayman, degan u. Ma'lumot uchun Nikolay Yevmenov 2019 yil may oyidan beri harbiy dengiz kuchlarini boshqarib kelayotgan edi. Oxirgi oylarda Rossiya Ukraina harbiy dengiz kuchlarining uchuvchisiz samolyotlari hujumlari tufayli ketma-ket bir necha qora dengiz floti harbiy kemalarini yo'qotdi. Ukraina qurolli kuchlari ma'lumotlariga ko'ra 5 mart kuni Sergey Kotov patrul korveti yo'qolganidan keyin Rossiya harbiy kemalari Qora dengizda jangovar navbatchilik qilishni to'xtatgan.